Assalomu alaykum, aka ukalar. Ana bugun Buxoro shahridan JAC mashinamiz jo'nab ketyapti. Mana, комфортабельный JAC. Xudo xohlasa, klientlarimiz ham birin ketin kelishyapti. Ishonch raqamlari ekran yuziga bo'ladi, aka ukalar, bemalol обращаться qilaverasizlar. Bizni yo'nalishlarimiz: Qarshi Moskva, Buxoro Moskva, Samarqand Moskva, Toshkent Moskva, Xorazm Moskva yo'nalishlari bo'yicha, Navoiy Moskva yo'nalishlari bo'yicha mana JAC mashinamiz jo'nab ketyapti. Ana akalarimiz kelganlar. Assalomu alaykum, aka. Qanday mashina yoqdimi, aka, sizlarga? Zo'r ekanmi, ishonchli ekanmi? Komfortliklari qanday ekan mashinani? Sharoitlari bor. Sharoitlari zo'r, a? Ishga joylari bor. Xudoga shukur, yaxshi. Постоянно kelib ketib yuribsiz, a, akamiz, ana klient постоянно. Qachon kelgandingiz Moskvadan, aka? Bir oy bo'ldi. Bir oy bo'ldi. Yana ketaman. Yana ketaman. Ana xudo xohlasa, yana qaytib ketadilar. Yuklarimiz ortilgan, akalar. Bemalol обращаться qilaverasizlar. Реальный mashinalar. Bizada Largus, JAC, Captiva va Cobalt, Lacetti mashinalarimiz mavjud, aka ukalar. Bemalol o'zimizga обращаться qilaverasizlar. Реальный videolarni olib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.